Xo'sh, mana bu akamiz yong'oq yeyman deb kelib joyini topibdi. Mana yong'oq yeysan. Чё-то bu yong'oq yegisi kelganda buni. Eh, jo'ra. Qara. Sen o'ylamaki, nimaki shunday osongina turgan bo'lsa, u tuzoq. Mana shu tuzoqqa tushib ketyapti-da bolalar bari. Necha tushib ketib, yo'qolib ketyapti. Xafa bo'lmasin u, ana shu tuzoqda deb. Hasan, mana shu tuzoqdagi mana bu boyagi bir-ku, mana bu o'xshaydi uydaging. Sen tuzoqqa tushib qolding-da, mana shu yuribsan endi. Lekin tirik va hali o'lmagan, bachcha. Qanday? Rahmim kelyapti. Buni ham bola chaqasi bor. Bular ovga chiqqan baumid. Odam shu qo'yib bergisi ham kelyapti, katta qiynalib. Ey, hayot ekanda. Endi nima deymiz deymiz. Mana bu qorni ustida qo'yib beramiz, peshonangdan ko'r deymiz. Qog'anaqa.